uzun uzun gazi bor qo'ylardan qiziqib turganlarga bo'ylari 75 plusidan hozir sizlarga ko'rsatib o'tamiz. Assalomu alaykum Sardor Uskanal hurmatli tomoshabinlari. Qo'chqormisan? Qo'chqorlardan. Bular hali chini ham buzmagan. Buni qo'chqor degani endi qo'zi degani uyalyapmiz. Shuning uchun qo'chqor deyapmiz. Demak, biz bugun Namangan viloyati To'raqo'rg'on saroyi Shovonga keldik va bu yerda hozir sizlarga bu endi o'n bosh. Hozir u yog'ida hali davomi bor. Ularni ham bir qator ko'rib chiqasizlar va eng qizig'i hamrohlik assalomu alaykum. Chachamaysizmi? Akamizlar hayajondalar, qo'llab-quvvatlaysizlar, laklarni bosib, qo'y olmoqchi bo'lganlarga bir dona olishsa ham O'zbekiston bo'ylab dastlabki qilib beramiz. Xudo xolasa ko'proq Samarqandgacha. Samarqandgacha. Yog'ini endi kelishilgan holatda. Ko'proq qilsak kelishgan holatda. Xo'p, hozir imkon qadar sizlarga parcha-parchaga bo'lib chiqarishga va narxlarini tushunarli qilib aytishga harakat qilamiz va ushbu gazi bor qo'ylarimizni uzunligini qarang. Bitta e'tibor qaratasizlar, bular hali qo'zilikdan chiqib, rasa birali 8-9 yoshda bolalar bo'yiga o'sib ketadi-yu, ozib turib. O'sha momentiga to'g'rilasangiz bo'ladi. Chunki endi to'g'ri eti zo'r bo'lmasa ham, lekin bo'yni qarang, o'sishini. Xudo xolasa bular endi sekin tishni buzgandan keyin ves olishni haqiqiysiga boshlaydi. Xo'p, bunimiz Qambaral aka? Ha, aka. To'g'ri aytdim ismingizni? Ha, to'g'ri aytdim. Gap yo'q, aka. Xo'p, bularimiz bo'ylari 75 plus chiqyapti. 75, ha, plus. Uyog'i 80ligi ham bor. 80ligi ham bor. Har xillardan mavjud. Ushbu qo'ylarni mana ko'radigan bo'lsangiz, hammasi tikka-tikka dumbalardan. O'sha ko'pchilik yaxshi ko'radigan ranglarini qaranglar. Hisor. Hisor qo'ylari o'zimizni issiqqa ham, sovuqqa ham va bizni sharoitga juda zo'r moslashgan. Va bularda immunitet kuchliligi bilan qolgan qo'ylardan ajralib turadi. Demak, 10 dona optim narxlarida aytamiz va donaga tanlab olishga nech puldan aytamiz? Qambaral aka? Xo'p. Optimga bo'lsa 28 dan beramiz. 2 million 800 dan optimiga mana shu qo'ylarda 2 million 800 dan bemalol optimiga yana xayrini ham qilib berasizmi azizlar? Xayrini qilib beramiz aka. Telefon qilsa qilib beramiz. Dastavkasichi? Bizni bo'ynimizda dastavka. 10 ta bo'lsa. 10 ta bo'lsa ham, bitta bo'lsa ham o'zimiz bo'ynimizda. Gap yo'q. Donaga nech puldan aka? Tanlab olaman men. Misolchi 2 ta olaman yo faqat sariqni olaman, yo buni olani olaman, yo munini olaman deysa. 50 ming, 100 ming plus minus. Plus minus. Plus minus. 50 ming, 100 ming yo bu yog'ida o'ynaveramiz, ha? Yo'q, bu yog'ida. Tushunarli. Demak, kelishilgan holatda telefon qilsin. Aha. Raqamlari ham Cristiano Ronaldo 7 omadli raqamlardan qo'ylarni mana o'zingiz ko'rsangiz bo'ladi. Bo'ylari uzunligini, tikkaligini xudo xolasa qo'chqorlar sog'lom yemasa ichmasa qancha garantiya beramiz? Bir hafta. Bir hafta. Bir hafta. Bir haftaga yemasa ichmasa. Yemasa ichmasa tan sizga. O'zimizga tan. Gap yo'q. Hozir akalar, buni davomida, buni endi agar siz ko'rib turib qimmat deb fikr qilib turgan bo'lsangiz, arzonlari bor. Hozir ularni ham ko'ramiz. Chunki hammani cho'ntagi har xil bo'ladi. Demak, u yog'ida bundan arzon variantlarni ko'rib chiqaylik va fikringizni o'zgartiramiz, aniq. Voy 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 voy, mana qo'ylarni qaranglar, ishtaha vadaman bor-ku, xudo xolasa ushbu qo'ylarimiz bo'yi aytib o'tganimda, bular hozir rosa bo'yga cho'zilib oldi, Qambaral. Ha, ha. Xo'p, bular nechta? 40 bosh bular. 40 bosh. Ko'k qo'y so'ragan akalarimizga 2 dona bor ekan, ko'k qo'ylarda mana. 2 dona. Ko'radigan bo'lsangiz, ko'kadan qiziqqan akalarimiz juda ko'p edi-da. Ash ikkita Hasan Husan qilib ko'k qo'ydi, nech puldan berasiz? Buni xudo xolasa yengil qilib beramiz aka bular. Yengil qilib beramiz. Yengil qilib beramiz, hammasini xudo xolasa. Qani, yuringlar-chi. Chiqaringlar bu. Ko'rsataylik tomoshabinlarimizga. Qonun nechta deb biladi? 40 bosh. 40 bosh. 40 bosh. Rasa bir pachka bo'lar ekan-da, ha? Bir paket mana, xudo xolasa. Barchalar raqamlari 7-chi raqamda ushbu qo'ylarimizni ko'radigan bo'lsangiz, yemasa, ichmasa bir haftagina aytasiz. Bularni ham bo'ylari hozir 80 ga yetadiganlar bor ekan ichida. Bor, bor, bor. Mana ular misol uchun. Mana mana ular. 75 plus. 75 plusga olishaversin. Olishaversin, ha? Ha, 75 plus yo'q, ha? Xudo xolasa. Bo'ldi. Bularni biz nech bilan aytamiz? Bularni 27 aytaylik. 27? Ha. Kelishtirib berasizmi? Ha, albatta kelish. Hammasini bir joyga bo'lsa kelishtirib beramiz. Hammasini bir joyga. Hammasini bir joyga. Nech pul qilib berasiz? 26,5 berishsin. 26,5 akan chachinni. U terib olaman desa-chi, menga misol uchun 2 ta ko'k qoldi, mana u qoldi deb turib. Bo'ldi mana 26,5 dan tanlab olsin. Yo, tanlab olsin. Tanlab olsin. Yana 50 ming xayri bor. 26 dan obshiga berishsin hammasiga. Optimiga. Optimiga.
optimiga 50 ming tanlab olsa, o'zim tanlab bersam 50 ming minus. Ha, o'shanda получается 26 dan 2 million 600 dan optimiga bo'layapti. 2650 dan xohlaganlarni tanlab olish. Mana shu 40 tani ichidan. 40 tani ichidan. Bitta olsa ham, 10 ta olsa ham. 10 ta olsa ham. Ketdimi? Ketdi. Gap sizga. Yog'ida hali yana xayri bor, xudo xolasa. Chiroyli qilib beradilar. Qo'ylar mana sog'lom, yeb turibdi, yaxshi ichyapti. Yog'ini endi ozgina kepaklatib boshqa qo'yarsiz bo'ldi, ha? Qo'chqor voy. Maddang. Badib qo'yibdi. Qo'ylar zo'r, xo'roligi ham, boshqasi ham chotki mana bu yog'iga endi xudo xolasa faqat boqish qoldi xolos. Akalar endi otalaring mana dastavkalarni qilib beraman deyapti. Dastavkasini qilib beramiz. Qarang, bitta ikkita olinsa dastavkaga jichibchi qo'shiladi, ha? Toshkentgacha o'sha narxda. Ha, Toshkentgacha o'sha narxda. Toshkentgacha o'sha narxda. Aydaqa ozmos. Narxlar o'zgarishi mumkin. Ha, ozmos kelishamiz tomonga. Bo'ldi. Telefon qilsa kelishamiz. Shuncha inson bilan kelishmagan joyimiz bormi deng? To'g'ri. Hamma bilan kelishiladi va chiroyli qilib beriladi. Hozir videoning davomida hali kichkintoylaridan bor, puli yengillaridan. Kutinglar, xudo xolasa zo'rlari chiqadi, ularni ham qo'y qo'zilardan va bularga nisbatan yoshroqlar. Bular endi uje tish chiqarmagan to'qli variantida mana. Mana ularni ichida ham bor ekan hozir ko'kidan mana. Haqiqiy yo'l yetakchisi ekan-da. Yo'l yetakchisi. Juda ham zo'r. Bularimizni ko'radigan so'lig'i bormi? Ha, bordi ular. Nechta? Aralashdi ikkalasi. Nechta so'lig', nechta qo'chqor? 5 ta qo'chqor, 8 ta so'lig', ha? 5 ta qo'chqor, 8 ta so'lig'. Demak, bularimizni narxlarini aytib o'tadigan bo'lsak, xo'p, bo'ylari bulardagi qancha chiqyapti? 60 plus deysiz? 60 plus. Ana, 60 plus. Bular endi hozirgilarga nisbatan yoshroq, shu bu yilgi qo'zilarda, to'g'rimi? Ha? Shu bu yilgi qo'zilar. Ha, shu bu yilgi qo'zilar bular. Shu bu yilgi qo'zilardan bularga ozgina kepak yalatib, boshqa qilib qarab turadigan bo'lsangiz, bo'ldi. Boya aytganimda, yo'l boshchilik qilyapti, ko'kni ko'ryapsizlarmi? Xo'p, mana shuni endi optimiga mana shunday tashlab qo'yaman degan ekanlarimizga o'zi bir pachka ekan, to'g'risi. Bunday qaraydigan bo'lsangiz, 13 ta bo'ladimi? 13 ta. 13 dona. Nech pulni aytamiz endi buni, ham biralar. Aka, buni optimiga bo'lsa 14 yarimdan beramiz, aka. 1 million 450 ming so'm. 1 million 450 ming so'm. Bo'ladigan qilib. Bo'ladigan qilib. Aha. So'raydigan haligisi yo'q, aka. Gap so'z yo'q. Qo'y qilib olaman deganlarga ham sovlig'i ham bor, qo'chqori ham bor mana. Buni endi donaga terib olaman men, sovliq qo'chqor aralashtirib dissin, hech bilan kelishamiz. Bu ham shu 50 ming plus minus. 50 ming plus minus yo'q-yo'qda o'ynaveradi. No, bo'lsa 1.5 bo'ladi yoki 1 million 450 bo'ladi, bu 1 million 400 bo'ladi. Holatdan, sifatidan kelib chiqib. Shunaqa. Agar donaga olaman desalaring, donaga ham olsalaring mumkin. Mana optimga ham bir joyga tashlab qo'yadigan ekan. Qo'chqorni keyinchalik chakat to'p bo'lgandan keyin sekin ajratib qo'ysalaring, xudo xolasa mana zo'r bo'ladi. Bularga ozgina mehr, yemlarini o'z vaqtida, imkon bo'lsa kepaklarni berib, donli kepaklarni yalatib tursangiz, zumbalari osilib, yaltillab, ertaga zo'r qo'chqorlar bo'lib ketadi. Hozirgilardan ham kuchli qo'chqor bo'lib ketadi, bor-ku. Shunaqa aloqaga chiqaverasizlar, bular eng oxirgi partiya edi. Xo'p, yana kelyapti hali. Yana xudo xolasa kelyapti. Bundan zo'rlari bor. Agar bunga ulgurmay qolgansiz, undan keyingilarga narigilarni ham olish imkoniyatiga ega bo'lasiz.